Sal vaqt yo'q. Matizni, keyin mana bu Tikoni, Nexia'ni olgan odam oldi sotdi qilmaydi, hamma генеральный oladida. Aka, sizni qidirib qoldim, bermadilar, bersalar sizga olib berardim o'sha Sentrani. Yoqdida. Ha, borib bir ikkita savdo qilib ko'ring, ha, o'zi bilan. Akmal aka aytgan odam manman deng. Bo'lmasa sal ahvoli chatoqroq buni. Mayli, aksiya qo'yib beraman, yangi yil oldi emas. Yangi yilga yana tuzukroq bitta Matizni shunday bonusga beraman dedim-da man. Sotishim kerak. Ya sizga pulini beraman, chiqarib yuboraman. 15 million naqd bersam bo'ladimi? Olgan odamga 21 millionga tushadi. Yo'q, qarang, bundayda. Gem bering, 20 hisoblab olaman, mayli. Mana, mayda chuyda qilmay. 2008. Benzinga. Motor ходовой lari chiroyli ekan, zakon turibdi. Yo'q, aka, qarang. Bir narsada, ismingiz nima edi? Sardor. Sardor aka, bir narsani to'g'ri tushuning, aka. Генеральный berolmay ekansiz. Olgan odam чисто 1 million 800 oldi sotdi, 4 million 800 nomer toqadi. Bu degani 6 million 600 mingga a'zo bo'ladi. A, undan ko'ra gen olsa 1 million 100 ming so'm. O'ziz ham gen olgansiz o'sha payt. Shu arzonlik uchun olgansizda. O'sha uchun aytyapman, Sardor aka, buni hozir man 15 millionga berganingiz bilan olgan odamga 20 million 1 million bo'lib o'tib ketadi. Iloji yo'q, само собой shunday. Agar генеральный bersangiz 20 millionga oladi edim. Lekin 15 ga. Nechi pul bo'lsa bermoqchisiz? Ayting, ayting. Menga to'g'ri kelmasa, badakilar to'g'ri kelar aka. Oxirini ayting, nechi pul? Oxiridan ayting, bo'lsa bo'ladi aka, bo'lmasa ketib qolaman. Oldi sotdi, sal qiynatdi, qiynalatdi aka. Sizni Instagramdan kuzatib. 17 million bo'lsa berasiz, mayli, tavakkal. Bu o'zimga tavakkal. Yo'q, 20 ololmayman. 17 millionga berasiz, olgan odamga 22 millionga tushadi. Ya 23 millionga tushadi. 13 million o'zi olganimga 2 oy bo'ldi. Bir taksi qilaman, kun ko'raman deb olganman. O'sha payti birdan gendan kiritmagan ekansizda. Генерал доверенность olgansizki, o'sha payt gendan ham. Ikkinchi qo'l ekanda hozir aka. Ha, siz o'zi boyagi генерал доверенность dan olgan. Ha, генерал ning. Tushundim. Прямо egandan ham olmagansiz. Endi bunga генерал ni olish uchun bunga Ega xudo. Прямой ega kerak bo'ladi. Прямой ega buni ikkinchi qo'l bo'lsa, siz uchinchi qo'l odamga umuman bermay foydasi yo'q. Uni topgandan ham foydasi yo'q. Baribirga bermaydi. Краска bunday o'ylab qarasangiz. Endi bunday qarasangiz shunday narsada. Ichiga o'tgan joyi yo'q aka. Men ichiga o'tgan demayapman. Suyagi butun, oldi ko'rinib turibdi. Eshiklarni ochib qaradim, yaxshi. Lekin buni narxi degan joyga dokumentda sal qiynaladi olgan odam. Agar kim bersangiz 17 millionga olaman, ochiqchasini aytaman. Kim olsa oldi sotdi qila oladi, 22 million bo'ladi. Bo'ladi desangiz bosamiz. Ha, oxirini ham aytayman, chaqqa aytaman, birorta olsa oladi. 19. Akalar, 19 million 2008 Matiz faqat oldi sotdi qila olinadi. To'g'ri kelsa mana aka, olinglar akalar 2008 Matizcha. Benzinga.